farzandlaringiz bir og'iz iltimoslari, musofirning onasi ko'rsatuvini bugungi qahramoni siz bo'lasiz. Rahmat, qabul qilasiz. Oldingizda bo'lsin. Gulnora xonim 56 yoshga kirganda 4-chi o'g'lini ko'rdilar. Men hozirgi quvonchimda tasavvur qilib aytib berishim qiyin. Har bitta onani orzusi bo'lsa kerak. Men ko'rardim. Tasavvurimga keltirolmaganman-da. Men mana shu farzandlarim uchun yashayman. Har bir nafas farzandlarim uchun. Bolajonlarim rahmat. Umrlaring ziyoda bo'lsin. Qayerda bo'lsalaring ham yonlaringda jonini berguchi bir inson borligini unutmanglar. Ilohim, oxirgi nafasimda olayotganimda yonimda bo'linglar. Tobutimni o'zlaring ko'taringlar bolajonlarim. Assalomu alaykum. Bolangizlar qandaysiz? Sizsiz. Allah gullar ko'zlardan yoshi oqib marjon marjon yo'larimga zor intizor bitar yomon qiynayapti yuragimni alam yomon onam meni sog'inganda Assalomu alaykum aziz do'stlar, omonmisiz? Musofirning onasi loyihasining bu galgi soni Farg'ona viloyati O'zbekiston tumanida mehmondamiz. Furqatjon akamiz onasining tug'ilgan kuni munosabati bilan onamizni tabriklash uchun Furqatjon akamiz takliflariga binoan keldi. Hozir onamizni xursand qilib chiqamiz. Rolikni oxirigacha ko'rasiz. Ketdik. Ketay do'stlar, bu yerlardan ketay do'stlar, bu yerlardan otajonim sog'indim. Bolam deb ulg'aygirgan mehribonim sog'indim. Otajonim sog'indim. Assalomu alaykum Gulnora xona. Tug'ilgan kuningiz bilan tabriklaymiz. Yaqinroq turib olasizlar onamga. Biroz oldinroq chiqolinglar. Onajon tug'ilgan kuningiz bilan tabriklaymiz. Umringiz uzoq bo'lsin. Kayfiyatlaringiz a'lo darajadami? Sizni ko'rish uchun Qo'qondan keldik. Internet ijtimoiy tarmoqda musofirning onasi degan ko'rsatuvimiz var. Nechta farzandingiz bor? 3 ta o'g'il. 3 ta qiz. Shtakas. O'g'illaringiz hammalari iltimos qilgan. Qaysi ko'proq mehribonroq? Kuchoyan birdan. Chirasi ham. Qaysi ko'proq telefon qiladi? Kichkina. Furqatjoningiz. Bekzodjoningiz. Ana shu farzandlaringiz iltimos qilgan. Farg'ona viloyati O'zbekiston tumanida Jamanchar degan qishloq bor. Ana shu yerda eng chiroyli ona bor. Bizi onamız buladılar. Koşlarına daim çırali osmalarını koyup yuradılar. Onamızı 18 yaşında tuğulgen günü böyle yaptı. Bunun onamızı kumilini kurtarıp hırsan kılıp geliyle digerlikler için farzatlarız bir ağız iltimosları. Musafirin orası kursat onu bugünkü kahramanı siz bulasız. Soğanı kopta küçük yok. Bana bir çırali günler. Farzatlar mı onu da? Akhamat kabul kılasın. Onu izlerdir. Kabul edin. Kutilgan sovg'a bo'ldimi, kutilmaganmi? Kutilmagan sovg'a bo'ldi. Kutilmagan. Hozir qayerdan kelyapsiz? Bir bozorga borib, o'zimni tug'ilgan kunimda bir yasantchi sotib kelay deb sizda. Yashang, o'zingiz sog' bo'lsin, onajon. Xudo xohlasa, o'g'illaringiz siz haqingizda juda ham chiroyli so'zlarni gapirganlar, Furqatjoningiz ayniqsa. Iltimos qilganlar. Onam sizlarni ko'rsatuvlar juda ham chiroyli ko'rsatuvgan. Ko'rganimda niyat qildim. Biz ham xonadonimizga borarmikan Xudo xolisa. Onajonimiz bizni hech kimdan kam qilmadi. Otamiz yo'qligini bildirmadilar. Borlariga shukr. Yonlarda aytmabmiz. Onajon,
siz eng yaxshi ona bo'ldingiz biz uchun. Bilib-bilmasdan ranjitgan vaqtlarimiz juda ham ko'p bo'lgan. Biz mana shu kamchiliklarimizni, ranjitganlarimizni kechiring degan so'zlarni aytmaymiz. Eng chiroyli ona ekanligini aytmaymiz. Yo'llarda aytib qo'ying dedilar. Va menga o'g'lingiz bitta chiroyli she'r yuborgan. Mana shuni aka ushlab turing. She'r yuborgan iltimos, uyimizga borganingizda ana shu she'rni o'qib eshittiring. Onasi bor insonning bu dunyoda g'ami yo'q. Armon yetar dilida hech kimsadan kami yo'q. Bir chindim osh qolsa ham, bolam, sen ye, qornim to'q. Degan so'zlarin eslab bugun ko'zlarimdan nam. Yolg'on ekan u so'zlar. Meni o'ylarkan onam. Mana bu go'shtni yegin. Mana bu go'shtni yegin. Men uncha yoqtirmayman. Onam so'zi xush yoqib yer edim. Qoldirmayman. Bola edim, g'or edim. Tashvish nima bilmayman. Bugun shularni eslab netay, netay ko'zlarimdan nam. Yolg'on ekan u so'zlar. Meni o'ylarkan onam. Ustinga ko'rpani yop. Ustinga ko'rpani yop. Isib ketyapman bolam. Deya meni sovuqdan asrab kelganlar xardam. O'zini barg sanardi der edi meni lolam. Bugun shularni eslab netay, netay ko'zlarimdan nam. Yolg'on ekan u so'zlar. Meni o'ylarkan onam. O'g'illardan usta deydizmi ona? O'zi aslida necha yoshga to'ldingiz? Endi o'g'lingizdan so'rasam 18 yosh dedilar. Necha yosh xudo xolasa? 56 yoshga to'layapsiz. Alloh umringizni ziyoda qilsin xudo xolasa. 56 yoshda rozi bo'lsangiz, men sizga 4-chi o'g'il bo'lib keldim. Qabul qilasizmi? Hurmatli Gulnora xonim, 56 yoshga kirganda 4-chi o'g'lini ko'rdilar. 4-chi farzand bo'lib, mana shu ro'molni chiroyli qilib o'g'lining boshlariga o'rab qo'yaman. Qarshi jalb turib jonlarim rahmat umrlaring ziyoda bo'lsin. Qayerda bo'lsalaring ham yo'llaringda jonini berguchi bir inson borligini unutmanglar. Ilohim, oxirgi nafasimda olayotganimda yonimda bo'linglar. Tobutimni o'zlaring ko'taringlar bolajonlarim. Bolalaringda ortiq xafasini ko'ringlar. Menga birda bersalaring Allohim behisobini bersin. İlohim, farzandlaring sizlardan da ulug' mehribon inson bo'lsin ilohim. Amin. Hammalaringga rahmat. Umrlaring ziyoda bo'lsin. Alloh. Yashang ko'ringlar. Rizom. Endi onajon, mana shu yerda juda ham chiroyli duo qildingiz farzandlaringizga. Duoni ba'zi bir joylarni o'zgartiramiz. Endi farzandlaringizga duo qilganingizda mani hojiga olib boringlar. Birgalikda borish nasib qilsin. Yaxshi niyat qilavering. Allohning karami keng. Sizga xudo xohlasa beradilar, xudo xohlasa. Qarang onajon. Mana sizni Akmaljoningiz, mana sizni Furqatjoningiz, kichkinasi Begzodjoningiz uchalasi ham ko'rib turibdi.
Ularingiz endi aytib ko'rmoya. Juda ham ko'p ayta olmagan so'zlar juda ham ko'p ekan. Sizni ham farzandlaringizga aytmagan bir so'zlaringiz bo'lsa, ikki og'zim kattasidan boshlab aytib qo'yishingiz mumkin. Marhamat. Bu bunday xursandchilik bo'lishini kutganmisiz, kutmaganmisiz? Mana shu qisqa hayajoningiz ham bo'lishingiz mumkin. Marhamat. Assalomu alaykum. Aziz bolajonlarim, Akmaljonim, hayotimga birinchi bo'lib baxt, omad olib kirgan bolajonim, joning eson bo'lsin. Men seni yaxshi ko'raman. Sen mana shu danay bilgan, bilan qurgan hayotimga birinchi marta quvonch olib kelgansan bolajonim. Joning eson bo'lsin. Men sizlarni yaxshi ko'raman. Bir-birlaringni hech qachon kam qilmaganman. Agar bechoq dillaringni og'ritgan bo'lsam, tegmasalaringdan kamroq qilgan bo'lsam, uzr bolajonlarim. Mendan rozi bo'lgan, joning eson bo'lsin. Farzandlaringdan qaytsin. Ilohim, behisob ehson qiluvchi bo'ylardan bo'lgin. Akmaljonim, joning eson bo'lsin. Qayerda bo'lsa ham yonlaringdaman. Shunday yoningga qarasang, men nafas olayotgan bo'laman bolajonim. Ajon, sen sirdoshimsan. Sen malayimsan. Bor quvonchimsan. Qizim bilan dardlashmagan dardimni sen bilan dardlashaman. Onang o'zgarsin. Menga mana shunday qo'shiloq farzandlarni ehson qilding. Bolajonim, umringiz yodda bo'lsin. Juda yaxshi ko'raman hammalaringni. Birlaringdan birlaringni kam ko'rmadim. Alloh ziyoda qilsin umrlaringni. Menga birni bersang, Allohim behisobini bersin sizlarga. Ilohim, birga-birga qatorimizdan xato qilmasdan hojilarga borishlik nasib qilsa eylasin. Egizajonim, kenja ulim, surprizlarga boy o'g'lim. Shukraman jonim bolam, umring ziyoda bo'lsin. Men bu safar nimanidir surpriz qilarkan bo'ldim. Rahmat bolajonlarim. Sen uyimni qo'rg'onisan. Suyanchog'imsan. Dardkashim, dilkashimsan. Ko'zimda nuri, belimda quvvatisan. Hammalaring ham bir-birlaringdan kammasan bolajonlarim. Rahmat meni shunchalik ulug'laganlaring uchun. Men sizlarga shunchalik qadrliman deb o'ylamasdim. Rasulman, ilohim. Birga hojilarga borishlik nasib qilsangiz. Hech qachon kam bo'lmanglar. Hech qachon behisob, ehson qiluvchi bo'ylardan bo'ylar. Buni menga qilsinlar. Yetti-yot begonalarga ham xuddi shunday tabrik beringlar bolajonlarim. Qaysidir onani menday ko'nglini ko'taringlar. Hamma farzandlar ham sizlarchalik qilolmas. Nega o'sha bir mushtipar onaga yana shunday surpriz ustirsalaring, men bundan da xursand bo'laman bolajonlarim. Rahmat, umrlaring ziyoda bo'lsin. Meni uchta davlatim, uchta shaharimda hokimi bor. Mana shu hokimlarimda malikalari bor. Uchta qizim bor. Bir-biridan chiroyli, bir-biridan mehribon. Xudo bergan uchta mana farishtamga Allohdan uzoq umr so'rayman. Menga Xudo bularni shunday behisob qilib berganki, Allohdan behisob minnatdorman. Sadoqatim bu o'zgacha o'ziga yarasha tikkanishim. Mahbubam, o'zgacha og'ir karvonim meni. Xursandoyim, mehnatkashim, dardkashim, hammalari ham uchun menga qanoat. Men bularda kelin demadim, qiz dedim. Bag'rimga menga qizlar keldi deb suyundim. Ilohim, umrimda oxirigacha hamisha mana shunday mehribon bo'laylik. Balkim bolajonlarim, mendan xatolik o'tib, ozgina bo'lsa ham dillaringda rajitgan bo'lsam kechirasizlar. Hammalaringga rahmat. Menga shunday 9 ta ne'mat berdilaring, 9 ta shak, 8 ta shahzoda, 1 ta malikani hadya qildilaring. Ilohim, bundan ko'pini qilinglar. Ilohim, sadoqatimdan islomon bag'riga bosib olsin. Jigarlarim, hammalaringga rahmat. Meni mana shunday kunimda yolg'iz qo'ymaganlaring uchun umrlaring ziyoda bo'lsin. Ilohim, onam o'rnida, ona bu yerda opajonlarim, singiljonlarim, rahmat. Hammalaringga rahmat. Hammalaringga rahmat. Qarshi jamoamiz o'rnimizni
ana shu uchar o'g'illaringiz xudo xohlasa umri safariga olib borishlik uchun sizga Makka Madinadan kelgan Qur'on kitobini yubordiki, onajonimiz hojona bo'lishlikni birinchi taraddudlarni ko'rdirsin. Biz birinchi niyatni boshladik xudo xohlasa. Tayyorgarlik ko'rib tursa, yaqin fursatlar mobaynida Alloh yetkizgan sanada onajonimizni umr safariga olib boramiz. Ko'p yaxshi niyatlar qilibdi, shuning uchun Makka Madinadan kelgan Qur'on kitob mushkam marzam zamsuvlari bilan o'g'illaringiz sovg'asini olib kelyapmiz. Marhamat, qabul qilasiz. Umringiz zo'r bo'lsin. Yuzlarga kiring onajon. Bu yoqdagi onamiz kim bo'ladi? Qaynonajoniz, onajoniz. Ularning yoniga borib bitta duosini olib qo'ying degan ketdik. Keyin tushamiz bu yoqqa. Endi onajon, mana Ashmaliz, Bekzodiz, Furqatjoniz sizga sovg'a beribdi. Mana. Bolalaringizni duo qilib qo'ying. Amin. Amin. Allah akbar. Yaşayın onaxon, yaşayın. Salomat bo'ling. Bu mehribon onajonimda kunda xovarimiz bir-birimizda. Ganimetim, amanetim, anecan. Ganimetim, amanetim, anecan. Asla tattım, veli kim dost atmedim. Ah gün gilli bir kare kız atmedim. Şamaller gel, savurdular gül sözlerini. Lekin sizge bir sürüm söz atmadım. Şamaller gel, savurdular gül sözlerini. Lekin sizge bir sürüm söz atmadım. Ganimetim, amanetim, anecan. Ganimetim, amanetim, anecan. Ganimetim, amanetim, anecan. Ganimetim. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Zor. Yaxshi kelyapti. Lekin onagina qandaysiz, tuzimsiz. Onlar gullari bak
Bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak bak b